Davom etamiz. Bugun kunning birinchi yarmida jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tumani sudida ochiq sud majlisi bo'lib o'tdi. Unda mast holatda avtotransport boshqargan haydovchiga oid jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Eng achinarlisi ushbu haydovchining aybi bilan keksa yoshdagi fuqaro hayotdan ko'z yumgan. Piyodani urib yuborib, holat sodir bo'lgan joydan qochib ketgan haydovchiga nisbatan qanday chora ko'rildi? Marhumning yaqinlari sud hay'atidan nimani so'rashdi? Ushbu sud majlisida ishtirok etgan muxbirimiz Elyor Guruxliyev xabar beradi. O'tkazilgan sudga oid avtotexnika ekspertizasining xulosasiga ko'ra, marhumga tegishli kiyimlarda avtoulov bosib ketishi natijasida yuzaga keladigan g'ildirak izlari mavjud emas. Marhum birinchi zarba vaqtida vertikal yoki shunga yaqin holatda bo'lganligi aniqlangan. Haydovchi agar o'z vaqtida tezlikni pasaytirganida, balki piyodaning hayot shami o'chmagan bo'lardi. Lekin mast holatda boshqarilgan avtotransport vositasi begunoh insonning o'limiga sabab bo'ldi. Sudlanuvchi mast holatda bo'lganini inkor etmadi. Odam o'ldi. Aybdorman, shuning uchun bordim, sal o'zim kelib yuvinib, shahar go'diga borib etdim, mana shunaqa bo'ldi. Odam urvordim, odam vafot etdi, mana shunaqa gaz zapravkada, mana shunaqa kirdim, kayfim bordi deb etdim men, hammasini ochiq oydim. Ay yaxshi kelibsiz dedi, 72 soat vaqtingiz bor edi, qidiruvga berilardingiz. Prosta aybiz shu mashinani joyiga tashab, anaqaga odam o'lgan odamga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatmadingiz dedi. To'g'ri dedim, ko'rsata olmadim, aybim shu dedim. Sudlanuvchi o'zining harakatlari bilan hayoti xavf ostida qolgan va o'zini o'zi himoya qilish imkoniyatidan mahrum bo'lgan shaxsga yordam ko'rsatmaslik o'sha qilmishi odam o'lishiga sabab bo'lishida ifodalangan jinoyatni sodir etgan. Marhumning yaqinlari esa garchi vaqtni ortga qaytarib, jabrlanuvchini bu hayotga qaytarib bo'lmasa-da, aybdor qonun oldida javobgar bo'lishi kerak deydi. Qoldirib ketganda o'tdi, katta stroy kelib o'tdi. Mana desiz, oliy sudda binosi qurilib o'tdi. O'tib qopti mashinalar o'tadi. Undanda battar bosib, chunki qop ketganlar, xavf ostida qoldirdi. Balnitsaga borib, birinchi yordamni ko'rsatib, shu shifokorlar bizni qo'ldan kelganini qildik, lekin saqlab qololmadik deyishganda bizani hech qanaqa e'tirozimiz yo'q edi, tushunarli. Bu paytgacha o'z avtomashinasida yo'lovchi tashish bilan shug'ullanib kelgan haydovchi spirtli ichimliklarning mast holatda avtomashina boshqarishning salbiy oqibatlarini yaxshi bilishini aytadi. Ammo so'z boshqa, amal boshqa bo'lgan joyda albatta bir tashvish kelib chiqadi. So'nggi pushaymondan esa biror bir naf yo'q. Sud tomonlarini tingladi va ishga doir materiallar bilan tanishib, hukmni e'lon qildi. Jinoyat kodeksi 59-moddasi tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzil kesib 3 yil muddatga transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum qilingan holda 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksi 61-moddasining 2-qismi tartibida har qaysi jazolar alohida ijro etilsin. Jazoni manzil qonunlarida o'tash belgilansin. Sudlanuvchiga nisbatan qo'llanilgan garov ehtiyot chorasi bekor qilinsin va sud zalidan qamoqqa olinsin. Yo'llarda harakat xavfsizligi qoidalariga amal qiling, toki o'z mahoratingizga berilgan ortiqcha baho yoki arzimagan deyilgan e'tiborsizlikdan o'zingiz va boshqalar jabr ko'rmasin. Elyor Guruxliyev, Doniyor Murodov, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun.